Qadim qadim zamonda baland tog'lar tomonda bir qishloq bo'lgan ekan. Ajoyib o'simliklar, g'aroyib parranda yu darrandalarga maskan, ochiq felli, shirin tilli insonlarga vatan ekan bu qishloq. Tog'u toshda qishloqdoshlarning qo'y echkilarini boqib yuradigan cho'pon bor ekan. Uni hamma birdek hurmat qilar, chunki u aksariyat jimgina yurar, ammo qayerda nima deyishini yaxshi bilarkan. So'ylasa shunday so'ylarkan, so'zini eshitganlar pir deb o'ylarkan. Odatiy tonglardan birida cho'pon hayot hikmatini o'ylab, yolg'iz so'qmoq bo'ylab, qo'yu uloq, sigir buzoqlarni tog' tomon haydabdi. Sekin-sekin yo'l bosib, dala tepa qiroshib, suruv ortidan borarkan. Cho'pon yo'lda bir otaxonni uchratib qolibdi. Salomi javobsiz qoldi cho'ponning. Qariya na salom, na aliksiz savol beribdi. Ey qo'y boqar, hu olisdan ko'ringan qishloq nomi nima? Deb so'rabdi qariya. Tinch tepa, javob qilibdi cho'pon. Men juda uzoqdan keldim. Yashash uchun joy qidiryapman. Bu qishloq odamlari qanday? Deb so'radi qariya. Cho'pon esa kulimsirab, siz yashagan yurt kishilari qanaqa edi? Issiq joyingizni tashlab kelibsiz? Deb so'rabdi cho'pon. Qo'y, yaramni yangilama. Noli boshlabdi qariya. Shular ham odam bo'ldi-yu, bir pulga arzimaydi hech qaysisi, dedi qariya. Ovora bo'lib kelibsiz. Bu qishloq odamlari ham xuddi yurtingiz kishilaridek, dedi cho'pon. Chol esa, Xudoga shukr, yaxshiyam so'raganim. Naq baloga duch kelgan ekanman. Nomini qaraya, Tinch tepa emish, deya javray-javray ortiga qaytib ketibdi. Kun ortidan tun o'tib, shom ortidan tong otib, oradan bir hafta o'tibdi. Tasodifni qarangki, cho'pon o'tgan haftaning xuddi shu kunida qariyani uchratgan joyida boshqa bir otaxonga duch kelibdi. Salom beribdi. Mo'ysafid aligolgach gap boshlabdi. Bolam, uzoq diyordan kelyapman. Yangi joylar, yangi insonlarni tanish maqsadida yo'lga chiqdim. So'ramoqchi bo'lganim uzoqdan ko'rinayotgan qishloq nomi nima? Qanday joy? Odamlari qanaqa? Deb so'rabdi chol. Cho'pon qishloq nomini aytibdi va quvlik bilan so'rabdi. Siz yashagan joyning odamlari qanday? Yaxshimi yoki yomon edimi? Agar yaxshi bo'lsa edi, yurtingizni tashlab kelmasdingiz biz tomon. Debdi cho'pon. Unaqa dema bolam. Bu olamda ulardan ham yaxshisi bo'lmasa kerak. Yurtim kishilari hammasi tilla. Qo'y, bu haqida so'rama. Zotan zo'rqa tashlab keldim. Yaxshisi qishlog'ingdan gapir, debdi qariya. Bu gaplarni eshitgan cho'ponning yuzidan tabassum balqibdi va odam boshqalarga o'zidan, qalbidan kelib chiqib baho beradi. O'zi qanday bo'lsa, boshqalarni ham shunday o'ylaydi. Qishloqdoshlarim, hamyurtlaringiz bilan bir xil otaxon qishlog'imizga xush kelibsiz, debdi cho'pon. Ha do'stlar, inson o'zi qanday bo'lsa, hayotda ham shunday insonlarga duch kelar ekan.